assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari bugun matematikadan video darslarimiz davom etadi bugungi mavzu davriy o'nli kasrlar. xo'sh davriy o'nli kasrlar degani nima deganimiz? aslar degani bu takrorlanuvchi misol uchun bizda hisoblaganimizda 5 butun olti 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 va o cheksizlikkacha davom etsa buni qisqacha qilib besh butun davrda olti ko'rinishdayozsimizmumkin bu davriy i kasrga misol bo'ladi ya'ni cheksiz davriyka agar shu 5 butun 6 bo'lsa bu 5 6 cheklibbutuno teng bo'ladi xo'sh 5 butun davrda oltini qanday qilib oddiy kasrga o'tkazish haqida bugun gaplashamiz demak 5 butun davda olti oddiy agar shunday ko'rinishdagi ko'rinishdagibe bo'lsa, buni oddiy tasrga o'tish uchun birinchi hech qanday shorasiz o'zini yozamiz suratda 56 hech qanday qavs yozmadik va beguni ham yozmadik ellik hosil bo'di shundan keyin bergulgacha bo'lgan sonni ayirib tashlaymiz ayrigan besh taqsim mahrajda esa ana shu qavs ichida nechta son bo'lsa o'shanuchan to'qqiz yoziladi qavs va vergul orasida nechta son bo'lsa o'shancha no i demak son yo'q shuni hisobiga nol yozilmaydi shuni hisobiga buni javobi ellik bir taqsim to'qqiz hozir ellik birni to'qqizga bo'lganimizda ham besh butun davda olti kelib chiqadi buni tekshirib ko'ramiz ellik birni bo'lamiz to'qqizga besh marta bo'ladi qirq besh ayramiz besh olti o'n olti o'n birdan beshni oyamiz oltibo'ladi oltiga butun beramiz va bunga nol beramiz oltmish nechga to'qqiz nechi marta 6 marta bor oltikai to'qqiz ellik to'rt ayiramiz ellik to'rtni olisda yana 6 yana oltiga no beramiz olmesh olmishda yana 6 marta 54 ellik to'rtniva bu cheksizlikkacha davom etadi shuni hisobiga besh butun bo'ladi demak buni ellik bir taqsim to'qqiz yozsak xato bo'lmaydi demak formulamizni ko'rinishini yozamiz ya'ni a butun B bberilsa biz buni minus a taqsim bu yerda nechta son bo'lsa nta son nta bo'lsa demak uni nta to'qqiz yozamiz b to'qqizlar nta bo'ladi kim esa vergul va qavz orasidagi son nechta bo'lsa o'shancha nol yozamiz miol uchun nta deylik mta son bo'lsa shuncha nol yoziladi m hozir bu yerda soiman hisoga nol yozmaymiz A bitta to'qqiz bo'lgan o bitta to'qqiz yozamiz ya'ni bu k a b minus a taqsim to'qqiz bo'ladi qolgan forlanyozai misol uchun a butun 5 yo a butun misol uchun s olding formulasini yozaylik buni qanday ishlaymiz birinchi bergu ishorasi o'zini yozamiz qas chizig'i a s b a s b minus veuha bo'lgan sonni ayirib tashlaymiz ayrilgan gacha bo'lgan son A o'zi va maxrajda qavz ichidan nechta son bo'lsa shuncha to'qqiz yoziladi va qavs va ve orasidan nechta son bo'lsa 'shancha non yoziladi demak bitta nol yoziladi bu degani a minus a taqsim to'rt son bo'lar ekan xo'sh yana kiramiz misol uchun bu sonni orttiramiz va

Buna A, C, D ve özünü yazalım bu hatta suvarda. A, C, D, B. Kişimde bir kere çabuklar sana ait A. Şimdi mahkacı görüyoruz. Mahkacı da kalp işte, neşe sonuç 9 yazı de, de, Va? var. Demek 9 var. Ve kalp dışında bir kere olası da neşe sonuç için 10 yazı var. Demek ki Demek bu da şuna kadar son yazı. Sonuçun 5 butun oldu. Ya olmuş gitti, daha da 5 iş gitti. Fark yok. bir Bu soru, bunlar hemen orta topuzlar. Şimdi bir yani. var. Mesela B, a, B, P şimdi, İki dakika gördüm. bir yerde, B, P bir soru gel. Bir yerde nasıl yolda Bana bir minus bir Bana P bir yerde Ayrıca, B, biliyorum. b, biliyorum. b, biliyorum. b biliyorum. son. A, F, işte,

birinchi o'zini yozamiz Davriy oiasida oddiy kaga o'ish uchun birinchi o'zini yozamiz keyin eacha bo'lgan sonni ayirib tashlaymiz va davr ichida nechta son bo'lsa 9 va davr va vergul orasidan nechta son bo'lsa o'shancha nol yoziladi Bu shu. demak bularni misollar asosida ko'rib o'tamiz misol uchun uch butun yigirma besh davrda o'ttiz bir mana shu sonni oltinchasiga o'ting desaia qilamizbirinchi o'zini yozamiz ammasini uch yuz yigirma besh o'ttiz bir o'ttiz ikki ming besh yuz o'ttiz birni yozdik shundan ayramiz cmahj davr ichida beshaschun to'qqiz yoziladi 'hchn nol yoziladi to'qqiz ming to'qqiz yuz buni hisoblaymiz uchni ayirganimizda bitta qaror beramiz o'n birdan uchni ayra sakkiz olsa bo'ladi ak ikki uch yuz yigirma besh taqsim to'qqiz ming to'qqiz yuz soni hosil bo'ladi yana hozir bo'rganimizda mana shu berilgan d hosil bo'ladi yana misol ko'ramiz uch butun qirq yetti ve daha da Bunu kendimiz işlemeye başlayalım. Reç özünü yazıyoruz. Kasır çizimi. 300'ü kısaltıp bir kere keseceğiz. Yani 3475 ayırağımız bir boyutu son 3'üne makina izleyiciler daha önce işlemlerimizde sonuç sorumlu toplu gözlülerdir. Daha önce işlemlerimizde sonuç sorumlusu üçüncü nol gözlülerdir. Bir tane nol bir tane toplu gözlülerimiz. Hemen şunu 2 taksim çok sosyal bilgiler için. Bölgenimizde hem o zaman şu dersini belirledim. Yine kursa yanıları yok. Asa olayla baktığımız üçlükün iki davada bir bölge. Bunu kameradan görmektedir. Kansı çizimi dizemiz. Birinci, hiç kanda işe alırız uzun yıldan. Üçü de girmandı. Sonra bir gün ayiramiz uchni maraa esa dada nechta son bo'la shuncha to'qqiz yoziladi va daaorasida nechta son bo'lsa oshuncha nol yoziladi demak shuni hisoblaymiz uch yuz o'n sakkiz taqsim to'qson hozir uch yuz sakson uch yuz o'n sakkizni to'qsonga bo'lsak ham xuddi shu javob hosil bo'ladi demak bu dav kasslardan oddiy kasrga o'tish edi buni formulalarni va qanday yani, ishlanishini misollarda ko'rib o'tdik demak darsimiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman shunaqa misollar kelganda davriy davimkaslarni o'zini hisoblamasdan oddiy kasga o'tib keyin hisoblab ishlashimiz mumkin misollarga demak mavzu yuzasidan tushunmagan joylaringiz yoki qanaqadir savollar takliflar bo'lsa aalarga murojaat qilishlaringiz mumkin o yuz to'rt yuz o'ttiz sakkiz to'qson elik besh raqam teleanlarga yoki telefon qiliba murojaat qilishlaringiz mumkin qanaqadr savollaringiz yoki takliflaringiz bo'lsa ham shu raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin demak shu bilan darsimiz tugadi xayr salomat bo'ling